Kelib o'qigan bo'lsa qo'ldan kelgancha gapirib beraman. Akalar, misol endi hozir Nomongondan Ukaxon nomerlarini ham tashlashdi. Mabodo kelib qolsalaring Nomongondanmi, qaysidir shahardan keladigan bo'lsalar, men qo'limdan kelgancha Gallandiyadan kelgan dorilarni olib keldim, videolarni tashladim. Kelasizlar, Rustam aka oldiga uchragan, mana shu dorida shobadalashib, tiqillashib, ko'zi og'riq, qunishgan, qurigan, kalla ketgan. Hamma kasallikniki bor. Kesalaring erinmasa bitta-bitta tushuntirib beraman. Qo'llaringga dori tekkandan keyin qo'limizga dori tegdi aka. Kesalaring men kirib, katta xonaga kiringlar deb chigirnikni tushuntiraman. Shoshilmasdan, e'tibor bilan, yaxshilik bilan e'tibor berib boqsalaring 500 ta emas 1000 ta qilasizlar. Keyin hali to'xonada o'tirib olib, bular bo'lmas savol bermanglar. Lotincha yozmanglar, faqat o'zbekcha yozinglar. Kayapti savol bermanglar, men kayapti savol bergan odamni gaplashalmayman, gapni ochig'i. Yo'l lotincha chiqdi. Akamni olti, akamlar deb olti, akamlar. Akamlar deb olti. Shunchalik hurmat qilish. Ikki xolimizga mana, gap so'zi yo'q, hali videolarni ko'rib sizni ko'rib aka YouTube'da ko'ryapman deganga men xursand bo'lyapman. Rahmat, sog' bo'linglar. Omad deymiz. Ukaxon ham oling, Ukaxon ham. Ukaxonimiz chaqirishdi mana shu ko'g'on. Rahmat, ko'jon, sog' bo'ling. Omad deymiz. Sayjon, mana bu. Sayjon o'zimiz ukamiz.